Assalomu aleykum YouTube ishqibozlari, biznes boshlamoqchi bo'lgan ukalarimiz. Mana yana bir Gazablok apparatimiz Namangan shahriga yo'l olmoqda. Standart komplektimiz, ya'ni 1 tonnali suv bochka, 2 dona relsning qoliplari, qo'l reskalari, 100 litrli shablon suv bochkalari va bitta dinamishkalari bilan birgalikda suv montajlari bilan birga Namangan shahriga yo'l olyapti. Kimga shunaqa bizneslar qiziq bo'lgan bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Cheklanmagan miqdorda yetkazib, o'rnatib beramiz.